Birinchi o'rinda farzandga tarbiya berayotgan ota hech qachon bolasini aldamasin. Karra jadvalni yodladingmi, falon narsani olib beraman. Bola karra jadvalni yodlaydi. Keyin kelib bizga aytib beradi. Mana adajon, yodlab aytib berganman. Bolam Fotiha, Ixlos, Falaq, Nas suralarini yodlasangiz bitta velik olib beraman. Bola ishtiyoq bilan yodlaydi, oldimizga keladi. Mana yodlab bo'ldim. Ha, yodlab bo'ldingmi? Ha. Undan keyingi yana ikkitasini yodlagin, keyin olib beraman. Nima aralashyapti? Yolg'on aralashyapti. Bola bitta, ikki bu holatni ko'rmagan. Fitrati toza, sof. Kelib aytadi, ha, otam aldadi. Demak, aldasa bo'laverar ekan. Men ham o'rtog'imni aldab ko'raman. Aldasa yomon emas ekan degan xayol paydo bo'ladi. Bu ham quruq gap emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir kuni turdilar, bir ayol bolasini chaqirdi. "Kel bolajonim, senga bir nima beraman" dedi. "Bolajonim, kel, senga bir nima beraman" dedi. Haligi bola yugurib kelayotgan vaqtda Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar: "Hozir bolang kelsa nima berasan?" dedilar. Ey Alloh